Bizga chaqaloq kelgandan beri ota-onamni menga bo'lgan e'tibori kamayib ketdi. Oyi, ovqat yegim kelyapti. Oyog'imni kiydirib yuboring. Qanaqa bo'ldim? Voy, burunchasini qara, menga o'xshaydi. Rangini qarang, xuddi o'zi. Ko'rib turganingizdek, hamma e'tibor chaqaloqqa. Menga oldingiday e'tibor berishmayapti. Oyi, dada, qaranglar, sizlarga umbaloq oshib beraman. O, oy. Oppa! Qalay, zo'r qildimmi? Ha, ko'rdik, zo'r narsa o'rganibsiz. Ona, qizim o'zimni. Bir kunga ilmayapti-ku bular. Oyijon, qarang, idishlarni yuvib qo'ydim. Islom jim bor, ketdi, singling uxlayapti. Chelevpa olib kelyapti, fichik fichik. Oyi, dada, qarang, maymun bo'ldim, o'xshadimi? Ko'zi menga o'xshaydi buni. Labini qarang, botoks tabiiy. Ko'zi menga o'xshaydi buni. Labini qarang, botoks tabiiy. Yo'q, bunaqa yashash ketmaydi. Man bu chaqaloqni yo'q qilaman. O'shandagina ota-onamni mehri menga qaytadi. Hozir man buni yo'qotaman.